To'xtang, bir daqiqa vaqtingizni ayamasdan shu videoni oxirigacha ko'ring. Menga obuna bo'lib, mana shu videoga ham bir dona layk bosib qo'ying. Albatta obuna bo'lishni unutmang. Bu o'yinimiz nishonni masofalardan urib ag'darish. 2 metr, 3 metr, 4 metr, 5 metr, 6 metr dedik. U o'zingizga bog'liq. 7 metr, 8 metr masofalardan nishonni aniq urib ag'darish. Mana videoda ko'ryapsiz. Bu yerda 2 metrdan urib ag'daryapti, 3 metr, 4 metr, har xil masofalarda. Birida tegyapti, birida tegmayapti. Siz shu nishonni necha metrdan urib ag'dara olasiz? Shuni kommentariyaga fikrlaringizni yozib, o'yin haqidagi fikrlaringizni yozib ketingizlar. Albatta meni kanalimga obuna bo'lib, videolarimga layk bosib qo'ying.